Xo'p, do'stlar, biz yozma haqida gaplashmoqchi bo'lsak, yozma bo'limi, ya'ni yozma bo'limi nechta qismdan iborat bo'ladi va yozma bo'limida nimalardan tashkil topgan bo'ladi? Xo'p, yozma bo'limimiz ikki qismdan iborat bo'ladi, ya'ni ikkita qismdan tashkil topgan bo'ladi. Xo'p, ikkita qismdan tashkil topgan bo'lsa, ular qanday qismlardan tashkil topgan? Xo'p, siz kirgan vaqtingizda birinchi bo'lib tarqatilayotgan narsa mana bu qog'oz. Ko'zimizni katta-katta ochib, yirik-yirik ochib, ya'ni qaraymiz. Mana bu yerda 1 yozilgan mana. Mana bu yerda 1-2 yozilgan mana. Xo'p, mana bu yerda 2 yozilgan mana. Bu belgilar nima uchun bizga kerak degan savol tug'iladi ko'pchilik o'quvchilarga. Bu belgilar asosan, ya'ni sizga asosan bu belgilar mana bu yerda qarasangiz bo'limlari bor-da. Birinchi bo'lim, mana bu yerda qarasangiz birinchi bo'lim. Ya'ni guruh 1, guruh 2. Keyin ikkinchi bo'lim yozilgan, to'g'rimi? Значит, siz mana bu yerda yozilgan, mana misol uchun 1, 2 da mana bu yerdagi 1 va 2 savollarni joylashtirishingiz kerak o'sha joyda. Xo'p, 2 gacha 2 qo'yilgan joygacha qog'ozni 2 qo'yilgan joyga ikkinchi mana kompozitsiyonni joylashtirishingiz kerak ekan. Kompozitsiyonni. Mana. Xo'p, ustoz, 2 qo'yilgan joyga kompozitsiyonni joylashtirsak. Endi o'zi iposta nima, kompozitsion nima? Kirgan vaqtimda bildim, mana bu ikkita qog'oz tarqatilar ekan. Mana bu qog'oz old tomoni, birinchi qog'ozni mana bu old tomoni, mana bu birinchi qog'oz mana bu orqa tomoni. Ikkinchi qog'oz old tomoni, ikkinchi qog'oz orqa tomoni. Oldi orqali bo'ladi. Xo'p, ustoz, bu qog'ozlarni oldim. Keyin menga mana bunday bitta savol list tarqatiladi, mana list. Xuddi mana shunday bo'ladi. Do'stlar. Xuddi mana shunga o'xshagan list tarqatiladi sizga. Endi men xuddi shu bo'ladi deb aytmayapman, shunga o'xshagan. Ya'ni 85% shunga o'xshagan bo'ladi. Xo'p, endi siz bu nima qilishimiz kerak? Bu yerda nimalar yozilgani o'zi biz nimalar qilishimiz kerak degan savol tug'iladi. Endi siz asosan birinchi bo'lib do'stlar mana bu 1 yozilgan joydan norasmiy postani ochasiz, mana norasmiy posta. Endi biz e-posta haqida gaplashishimiz kerak. O'zi e-posta nima? E-posta yozayotgan vaqtimizda nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Savolda. Xo'p, e-posta degani bu, e-posta email pochta manzil orqali yozilayotgan maktub hisoblanadi. Xo'p, ustoz, email pochta manzil orqali yozilayotgan maktub hisoblansa, biz e-postada, misol uchun 1, 2 deyishadi, rasmiy va norasmiy deyishadi. O'sha rasmiysi qanday yoziladi, norasmiysi qanday yoziladi degan savol tug'iladi. Endi norasmiy maktub haqida gaplashamiz. Chunki 1da biz norasmiy maktub yozamiz-da. Mana bu yerda sizga qisqagina qanday maktubcha berilgan bo'ladi. Shuni tagidan 1 savol turgan bo'ladi. Guruh 1 turgan bo'ladi. Siz mana shu guruh 1da misol uchun aytish mumkin, bir arkadaşina mesej yozar ekan, misol uchun bir arkadaşina deyish mumkin, yoki onangda deyish mumkin, yoki opangga yoz, yoki do'stingga yoz, yoki kimgadir yozgin deb aytish mumkin. Bu norasmiyda. O'zi norasmiy maktub bu ichki maktub hisoblanadi. Ichki maktub degani bu, ya'ni oila a'zolaringiz shuni norasmiy bo'lgan tashqi joylarga yoziladigan maktub hisoblanadi. O'z nomi bilan norasmiy. Xo'p, norasmiy maktub yozar ekansiz, diqqat qilinayotgan joylardan biri do'stlar, siz birinchi bo'lib maktub yozyapsiz-ku, misol uchun nimadir narsa yozmoqchi bo'lsangiz, keling men sizga shu joydan, ya'ni miyangizda bo'lmasdan sizga o'zi yozma degan narsani tushuntirib ketay. Maktubda ichiga kirmasimdan turib sizga men yozma degan narsani tushuntirib ketay. Ko'pchilik o'quvchilar bor, boya men abidga ko'rgan bo'lsanglar, videodan nima qildim? O'quvchilar bor dedim, ular faqat sevan darajadagi so'zlarni qo'shib yozishga harakat qilishardi, to'g'rimi? Keling, men sizga bitta narsa o'rgataman. Turkchada insho yozishda osonlashtirish uchun eng qulay yo'llari bor. Ular qaysilar? Murakkab gap tuzish emas, sodda reja bilan yozish kerak. Tushunyapsizmi? Siz murakkab gap tuzasiz-ku, murakkab gap tuzishga harakat qilasiz-ku, siz o'sha xato qilishga harakat qilyapsiz-da. Tushunyapsizmi? Siz tuzayotgan murakkab gaplaringiz xato qilishga harakat etyapti. Misol uchun ichimizda ko'pchiligimiz B2 saviyadagi hisoblanadi,
lekin ular C1 darajadagi so'zlarni qo'shishga harakat qilishadi. To'g'rimi? O'zi sen bilmaysan uni C1 darajadagi grammatikasini sen o'zi chotga bilmaysan, nima qilasan C1 darajadagi qo'shib deymanda ko'p miqdorda. Shuning uchun do'stlar, siz sodda tuzing, to'g'ri. Lekin o'sha murakkab emas, sodda tuzing, aniq tiniq bo'lsin. Ya'ni grammer jihati ham, boshqasi ham aniq chiqsin. Endi avval qarang, sizga berilgan mavzuni, ya'ni misol uchun kompozitsion yozmoqchimisiz, mana e-postda yozmoqchimiz, mana qarang. Kompozitsionmi, e-postdami yozmoqchisiz? Siz avval sizga berilgan mavzuni nima qilishingiz kerak ekan? Avval sizga berilgan mavzuni 3 martalab, 4 martalab yaxshilab o'qib, uni 3 qismga bo'lgan. O'sha narsani 3 ta qismga bo'lgan. Mani bilsangizlar, ancha bir 2 yillik oldingi videomni ham ko'rsanglar, u yerda ham aytganman. Kirish, gelishma, so'nuch haqida gapirganman har doimda. Endi bu narsa takomillashyapti ko'p holatlarda. Qaranglar, kirish, gelishma, so'nuch o'zi nima? E-postada shu narsalar bormi? Ko'pchilikni ko'raman, ko'pchilik yozmalarni ko'raman. Nima desam bo'ladi? Kirish bilan gelishma bir-biriga qo'shib yorishgan, o'sha xulosa degan narsalar yo'q kompozitsionlarda. Vobshe bunday narsa juda xato hisoblanadi. Sizda berilgan bitta umumiy mavzu, siz uni 3 ga bo'ling. Birinchi qarang. O'quvchi, misol uchun qanday, misol uchun A1 da tugatadimi, A2 ni tugatadimi, o'quvchi kompozitsion va e-post yoza olish qobiliyatiga ega bo'ladi. Faqat o'quvchi imtihonga kirgan vaqtda, imtihon kiradiki, misol uchun tayyorgarlik ko'rdi, bir 3 oy, 4 oy tayyorgarlik ko'rdi, imtihonga kirdi. Imtihonga kirgandan keyin savol o'qiydi-ku, u hayajon qilib, miyasiga turli xil fikr keladi. Ya'ni savol bo'yicha. Misol uchun, kitob o'qimaning foydalari, misol uchun kitob o'qishning foydalari degan mavzu kelsa sizga, boyagi o'quvchi panik qiladi. Juda oddiy mavzu-ku, to'g'rimi? Shu narsaga panik qiladi, u kitob o'qish bo'yicha bir dunyo fikr keladi miyasiga. Lekin o'sha fikrlardan qaysi bittasini tanlab olishga u nima qiladi? Uddala olmaydi. Ana o'shaning natijasida yoza olmaydi. Keyin nima deydi? Men yoza olmayapman. Yozishga qiynalyapman deydi. Siz do'stlar, oddiy, sodda tushuning birinchi. Kitob o'qishning foydasi. Uni 3 ga bo'ling. Kirish qismida kitob o'qish haqida gapiring. O'zi kitob nima? Umumiy kitoblar haqida gapiring. Gelishma qismida o'sha kitob o'qishning foydasi, zarari to'liq ochiqlanayotgan qism gelishma qismi hisoblanadi. Keyin xulosa qismida bu shaxsiy xulosangiz hisoblanadi. Kitob o'qish qanday tomonlama sizga foydali, qanday tomonlama sizga zarari bor, u shaxsiy nimangiz bo'ladi sizda? Fikringiz bo'ladi. Значит, oddiy kelgan mavzuni xohlagan mavzu kelsa, uni necha bo'lar ekanmiz? 3 ga bo'lib olar ekanmiz. Kirish, gelishma, so'nuch. Kirish, gelishma, so'nuch. Xo'p, juda oddiy gaplardan foydalaning. Ya'ni birinchi boshlagan, misol uchun, kompozitsion e-post yozib kelayotgan o'quvchilar bo'layotgan bo'lsa, juda oddiy gaplar bilan boyagi bog'lovchilarni bir-biriga nima qilish kerak? Bog'lay olish kerak. Juda oddiy gaplar bilan. Birdaniga qiyin gapga o'tmang. Siz misol uchun qiyin gap tuzaman deb qanaydir gaplar aylanib qoladi o'rtada. Uni qilmang. Oddiy, sodda gaplar bilan nima qilish kerak? O'sha bog'lovchilar chiroyli bog'lab olish kerak. Keyin har bir abzasda faqat bitta fikr yozing. Har bir abzas bo'ladi, abzasda bitta fikr to'liq ochiqlansin. Bir abzas bitta fikr bo'lsin. U yerda shunday o'quvchilarni ko'raman yozgan. Gap shunchalar aylanganki, qaranglar. Oddiy gapni aylantirib yozadi-da, aylantirib yozaveradi. Bu ham sizni ba'zi tushishga sababchi bo'ladi. Siz uni qilmang. Bitta abzasga shu bitta fikr chiroyli ochiqlansin shu joyda. Bo'ldi. Shunisi, bu ham siz ba'zi ko'tarishga olib keladi. Keyin agarda qo'lingizdan kelsa, ishlatishingiz oson bo'lgan bog'lovchilarni yodlang. Ya'ni yodlang, ishlatishingiz oson bo'lgan bog'lovchilarni yodlang. U yerda bog'lovchi, boya ham aytdim men. Bog'lovchi sizni nimangizni ko'taradi dedim, saviyangizni ko'tarib beruvchi narsa bu bog'lovchi hisoblanadi. Ko'pchilik o'quvchilar bor, shu bog'lovchini yodlamasdan faqat grammatika ketaveradi. Ya'ni boshqa narsa bo'lib ketaveradi-da. Yo'q. Значит, nima qilishimiz kerak ekan? Bog'lovchilarni chiroyli yodlashimiz kerak ekan. Sizda asosan grammer jihatdan ko'tarib berayotganim, sizni balizni ko'tarib berayotganim bu bog'lovchi hisoblanadi, do'stlar. Bog'lovchiga e'tibor qarating. Misol uchun oddiy bog'lovchilar mana. O'njaliklar, ayricha, chunki, bu nedenle, sonuç olarak,
itakdali mana shunga o'xshagan oddiy bog'lovchilarni ham qo'shish natijasida B2 saviyadagi sertifikat olish mumkin. Endi C1 darajada boshqacharoq bo'ladi. Endi u o'qituvchilar oladi ko'proq C1 darajani. U endi salgina kreativroq bo'lish kerak u odam. B2 yoki B1 olayotgan odamga mana shular bo'ladi do'stlar. Keyingisi misol uchun girishda yozishingiz mumkin mana. Tayyor qolib deyilyapti. Endi ko'pchilik mendan qolib so'raydi, men hech qachon qolib bermayman. Shunga o'xshagan ma'lumot mana. Kirishda bugun haqida yozmak istiyorum. Hayotimizda çok unumlidir. İtakdali mana shunga o'xshagan so'zlar bilan qo'shib nima qilishimiz mumkin? Kirishda yozishimiz mumkin kirishda. Gelişme qismidachi. Gelişme qismi misol uchun unjaliklar, ayricha, bence, chunki mana shu so'zlar orqali nima qilishimiz mumkin? Gelişme qismini yozishimiz mumkin. Erta kelgan misol uchun kompozitsion savolini. Keyingisi so'nuch qismi uchinchi. So'nuch olarak bu nedenle deb yozishimiz mumkin. Endi u yerda do'stlar qanday mavzu kelishi biz bilmaymiz. Misol uchun xohlar bunday kelib qolishi mumkin. E-kitob bilan basli kitobni misol uchun avantaj va dezavantaj qarshilashtirma kelishi mumkin. Yoki bo'lmasa fevral oyida tushganday oylik maoshlari yoki bo'lmasa itakdali shunga o'xshagan narsalar kelib qolishi mumkin. Sizga o'sha dam berish kelib qolishi mumkin. Siz u yerda qanday narsa kelishidan qat'iy nazar kirishda mana buni yozaman. O'shani 3 ga bo'lib oling-da, kirishda buni yozaman, gelishmada buni yozaman, xulosada buni yozaman. Shuni 3 ga bo'ling, bu oson bo'lib qoladi. Xo'p, keyin u yerda asosan sizga kelgan mavzularni oldin o'zbekchada o'ylang. O'qing deyapti bu. Sizga keldi mavzu. Tap kurkurona ketish kerak emas. Sal qo'polroq gapiraman lekin. Kurkurona ketish kerak emas. Oldin o'qing. 3 marta, 2 marta o'qing. Mavzuni to'g'ri tushuning. Nima haqida kelyapti biling. Keyin nima qilasiz do'stlar? Keyin yozishni boshlang. Yozishdan oldin o'zbekchada o'ylang o'sha mavzu haqida. Misol uchun kitobning foydalari kelgan, to'g'rimi? Kitob qanday foydali tomoni bor? Qanday zararli tomoni bor? O'zi kitob haqida qanday umumiy gaplarim bormi? Ana shu umumiy gaplarim bu kirish qismida, kitobning foydalari va zararlari bu gelishma qismida, shaxsiy fikrim, ya'ni o'zim kitob o'qib qandaydir kimgadir tavsiya qila olayotgan darajada bo'lsam, u qaysi qismda? Xulosa qismida bo'ladi. Xo'p, juda murakkab so'z ishlatib tashlamang. Nima qilyapsiz? Juda murakkab so'z ishlatib tashlamang. Oson va toza turkcha yaxshiroq yozing. Bo'l. Xato kam bo'ladi u yerda. Tushunyapsizmi? Toz, vobshe murakkab so'zlarni olib kelib qo'ysangizda misol uchun, lekin xatoyingiz tiqilib ketgan bo'lsa bo'laverasiz. Xatoyingiz kam bo'ladi, o'zingiz bilgan so'zlar bilan uni qo'shib yozing. Ya'ni nimani qo'shib yozasiz? Iyi, unumli, go'zal, foydali, kerakli, yararli. Mana bunga o'xshagan qisqa nima edi bu? Bog'lovchilardan foydalanib keting bu yerda. Ya'ni bog'lovchilar sizni nima qiladi? Yaxshiroq natijaga olib chiqishingizga ta'minlaydi. Endi C1 daraja yozish uchun eng asosiy e'tibor tilning murakkabligi. Tushundingizmi? Tilning murakkabligi emas, nazoratli va tabiiy ishlatishga qaratiladi. Ko'pchilik joyga ko'raman do'stlar. C1 daraja olish uchun deydi, murakkab so'zlardan yozish kerak-da deydi. Menda C1 hozirgacha 7 ta kirgan bo'lsam, 4 tami, bilmayman sertifikatlarimni ham. Shu 4 tadan ortiq C1 daraja sertifikatim bor, tesini o'zidan. Endi milliyni 14 marta kirganman, uni bilmayman ham nechtaligini. Hisoblagim ham kelmaydi bu narsani. Shuning uchun men hech qachon darajasi yuqori bo'lgan narsadan yozmaganman. Hech qachon yozmaganman. Ochiq gapiryapman. Chunki nima uchun ustoz, ya'ni saviyasi yuqori bo'lgan narsalar bilan yozmagansiz degan fikrlar ham bildirishadi. Chunki men C1 daraja olishim kerak. C1 daraja olishim uchun men tabiiyroq chiqishini xohlayman. Hech qanday bir qolib yodlamayman men. O'quvchilarimga hech qanday qolib bermayman men. U tabiiy chiqadi. Sizda nima ekan do'stlar? U yerda qanaydir tabiiylikni ushlash kerak ekan. Keyingisi mantiq va tuzilishni to'g'ri qilish kerak u yerda. Mantiqni to'g'ri qilish kerak. Endi matn tartibli bo'lishi kerak. Kirish, asosiy qism, xulosa bo'limlaridan iborat bo'lishi kerak. Tushundingizmi? Kirish, asosiy qism va xulosa. Boya eshitdikki, girish, gelishma va so'nuch qismlari bo'lishi kerak dedik-a.
har paragraf bitta asosiy fikrni rivojlantirsin. Ya'ni har paragrafingiz, ya'ni paragraf oldingizku, bitta asosiy fikrni olib rivojlantirish kerak. Fikrlar bir-biriga ulanib ketsin. Ya'ni bitta fikrni olib rivojlantirdingiz, ikkinchi fikringiz o'sha fikrga qanday bog'lovchilar orqali uni ulab keting, bir-biriga bog'lay yoring. Ana o'shanda ham siz rivojlanib ketasiz. Keyingisi, faqat gaplar oddiy emas, fikrlar orasida aloqa ham kuchli bo'lishi kerak. Ya'ni gaplaringiz oddiyroq bo'lib ketyaptiki, men aytdim boshda, gaping oddiyroq bo'laversin dedim-a. Endi ikkalovini bog'lash uchun chiroyli mana bu nimalardan nima qilish kerak? Bog'lovchilardan foydalanish kerak. Agar siz bilasiz, Sivan darajadagi so'zlarni bilasiz, biriktirasiz, aniq bilayotgan so'zlaringiz bor. O'shalarni ham qo'shing. Faqat siz aniq bilayotganlaringizni qo'shing. Ko'pchiliklarimiz bor, bilmasak ham olib tiqib ketamiz, qo'shib ketamiz. Qizig'i yo'q, bu yoki yozma shu qog'ozimiz to'lsa bo'ldi. Bu ana oq listimiz qop-qora bo'lsa bo'ldi. Yo'qda, unga sizga bal qo'yib bermaydi, bal bo'lmaydi u yerda, o'qib chiqiladi, u ham bitta o'qib chiqiladi u, normal. U yerda sizda mana bu o'njaliklar, bunlar birlikda, ayricha, o'tayandan, bunidanlar, so'nch o'larak itadali, mana shunga o'xshagan bog'lovchilar bilan agar siz boyagi yozayotgan kompozitsiyoningizda yoki yaxshiroq qila olsangiz, sizni saviyangiz yuqoriroq chiqadi. E'tibor bering, hozirgacha bunday qarasangiz, barchani yozmasi past-past chiqib kelyapti. Nima uchun past-past chiqib kelyapti? Barchamiz, men ham o'zim ham ko'p kuzatdim-da, o'quvchilarning o'zim ham kuzataman-da. Qarayman, o'qima dillamasi menda muammo bo'lmaydi, 75 oladi. 60 dan tushgan o'quvchi yo'q. Lekin bunday qarasam, yozmasi past kelib keladi. Pastda yozma bilan ko'nishma. Nima uchun? Chunki biz faqat unga Sivan darajani o'qi, Sivan darajani qil deb o'rgatganmiz-da, qo'shdigan. Men A2 o'qitaman, uni o'qitmayman, bilasizlar. Bu sentyabrdan beri shunday qilib kelaman. A2 o'qitaman, A2 dan keyin B1, B2, Sivan uni o'qitmayman. Tur buni ustida shug'ullantiraman, faqatgina bog'lovchi yo'llataman. Yaxshi. Endi do'stlar, endi qarang. Bu yerda bog'lovchilarni ham chiroyli qo'llay olish kerak-da, bu yoki joyga aytdim-ku. Xo'p, so'z boyliklari bo'lish kerak, murakkab gaplardan tuzish kerak, texnologiyalarni bilish kerak. Grammatikasiga aniqroq bo'lish kerak, do'stlar. Endi Sivan daraja olaman degan o'quvchilarga mana bu yerda grammatik jihatdan xatolaringiz kamroq bo'lish kerak. O'zingiz bilmaysiz, misol uchun bir ikkita bog'lovchilar bor. Maktansa, boshqalar bor bir-biridan. Mana shularni bir-biriga qo'shib bog'lashni bilmaysiz-da. Lekin o'shani qo'llashga harakat qilasiz, to'g'rimi? Keyin Sivan daraja olishga da'vogarsiz, lekin zamonni to'g'ri bilmaysiz. Qo'shimchalarni to'g'ri bilmaysiz. Kelishiklarni to'g'ri qo'ya olmaysiz. Fe'l shakllarini bilmaysiz. Birlik, ko'pliklarni bilmaysiz. So'z turkumlarini to'g'ri qo'ya olmaysiz. Bu oddiy narsalar hisoblanadi. Shularni siz to'g'ri qo'llay ola olmasangiz, sizga Sivan daraja bo'lmaydi. B2 ham bo'lmay qolishi mumkin. Oddiy misol uchun, bir o'sha bosh kelgan vaqtingizda, ya'ni unliklarning o'qilish holati bor-da. Misol uchun, shapkali a deymiz-ku, hala bilan hala bilasiz. Mana shularni ham qo'llash ham sizni saviyangizni ko'tarib qo'yadi u yerda. Lekin buni ko'ramiz, oddiy saviyadagi narsa deb o'ylaymiz. Lekin shuni hech kim bilmaydi. Bitta a harfini o'zi ikki xil talaffuz beradi. Harfi ham ikki xil talaffuz beradi. Biz bularni har bittasini bilishimiz kerak-da. Ana o'shandagina biz Sivan darajaga nima qilishimiz kerak? Da'vogarlik qila olamiz do'stlar. Endi bizga asosan imlo va punktuatsiya, ya'ni imlo qoidalarimizga amal qilishimiz kerak. Virgul, nuqta, katta harf, paragraf bular ham bahoga ta'sir qiladi. Ya'ni ko'pchilikka aytamanki, misol uchun kirishda kelishmay qo'shib yuboradi, birinchisi. Nuqtaning o'rniga virgul qo'yib ketadi. Ikkinchisi, yaxshi fikr noto'g'ri yozilsa-da, kuchini kamaytiradi. Ya'ni yaxshi fikr bermoqchisiz, lekin noto'g'ri yozyapsiz. Bo'ldi, u kuchini kamaytirib yuboradi. Keyin undan ko'ra o'sha fikrni sen oddiyroq so'zlar bilan boshlaginda, lekin bog'lovchini chiroyli qo'y. Ana o'shanda sizda nima bo'ladi do'stlar? Rivojlanish bo'ladi. U yerda bunday ko'radi, bog'lovchilar ham yaxshi, va grammer jihatdan foydali. Unda xato yo'q-da, grammer jihatdan. Qaraydi, uni xato topish kerak-ku. Yo'q, xato yo'q grammer jihatdan.
bog'lovchi siyman daraja yoki sur bog'lovchilardan foydalangansiz. Past bal qo'yishga o'zi ham uyaladi o'sha yerda turganda. Tushundingizmi? Endi qarang, aniq fikr bo'lish kerak sizga. Birinchi bo'lib, aniq fikringiz bo'lish kerak. Keyin mantiqiy tuzilishini to'g'ri bilishingiz kerak. Lug'at boyligingiz zo'r bo'lishi kerak. Murakkablik bo'lishi kerak, lekin to'g'ri gaplar bo'lishi kerak. Ya'ni murakkabligi bo'lishi kerak. Siz bilayotgan lug'atlar bilan bo'lishi kerak. Ya'ni siz o'zingiz bilmaydigan, misol uchun qo'shimchalar yoki siz o'zingiz bilmaydigan grammer jihatdan murakkablik bo'lishi kerak demayapmanmi? O'zingiz biladigan jihatdan murakkabligidan bo'lishi kerak. Tushundingizmi? Xo'p. Turkchada deyapti, turkcha siyman yozuvda ayniqsa mana shu 5 ta narsa ko'proq qaraladi. Kelima çeşitliliği, bağlaçlar, paragraf düzeni, grammer doğruluğu, fikir geliştirme. Mana shularga 5 ta jihatda chotga qarab o'tib ketiladi do'stlar. Bu men endi sizlarga umumiy o'zi yozish bo'yicha umumiy bo'lgan fikrni aytdim. Endi biz iposta va kompozitsionni ichiga kiramiz. Iposta o'zi nima? Kompozitsion o'zi nima? Endi biz bularni ichiga kirishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'p, endi qaranglar, iposta. Biz boya boshladik, boshida qaysi ipostani boshladik do'stlar? Agar meni ekranim ko'rinmasa, ya'ni kichikroq bo'layotgan bo'lsa, telefoningizda avtoporotchigini qo'shsangiz, avtoporotchig bor-ku, o'shani qo'shib telefoningizni yonbosh qilsangiz, yirikroq ko'rinadi meni ekranim. Xo'p, endi qaranglar do'stlar, mana bu yerda birinchi biz boshlashimiz kerak bo'lgan narsa norasmiy iposta ekan. Xo'p, ustoz, mana bu yerda guruh birovbir berilgan. Mana shu guruh birovbir do'stlar sizlarga norasmiy iposta bo'ladi. Xo'p, ustoz, norasmiy iposta qanday yoziladi? Endi norasmiy iposta haqida gaplashamiz. Norasmiy iposta yozilish strukturasi bo'yicha, ya'ni yozilish jihati bo'yicha buni ham kirish, gelishma qismlarida mavjud bo'ladi. Endi norasmiy ipostamiz bir arkadaşimizga yoki onamizga shuni itakdalik boshqa narsalarga yozilishi mumkin. Misol uchun bir sport klubi bor, sport klubi. Keling, men sizlar bilan o'sha norasmiy yozishni nimasini qilamiz. Bir sport klubi bor, sport klubi. O'sha sport klubi nima bo'lyapti? Yopiladi yaqinda. Sport klubi yopiladi yaqinda. O'sha yopilishi bo'yicha siz o'zingizni tushunchalaringizni bir do'stingizga maktub orqali yozing. O'zingizni qanday his qilyapsiz yoki shuni savollar keladi-da. Siz buni qanday yozishingiz kerak? Keling, mana bu yerda yoza boshlaymiz. Arkadaşimga yozmoqchiman. Bir barmoq, ikki barmoq bilan. Ikkita barmoq qo'ydim, to'g'rimi? Bu yer nima edi bu? Abzast. Bu ham nima dedim? Paragraflarga e'tibor qarating dedim. Paragraf mana bu bo'ladi. Xo'p, bu yerda nima qilaman? Jonim arkadaşim yoki jonim anneciğim virgul. Keyin buni ostidan nima qilaman? Bir barmoq, ikki barmoq bilan kirish qismi boshlanadi. Kirish qismi do'stlar bu uzundan uzun bo'lmaydi kirish qismi. İposta bo'limining kirish qismi birinchi bo'lib merhaba, nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim. Ya'ni nimadan boshlanar ekan? Hol, ahvol so'rashdan boshlanar ekan. İposta bo'limining kirish qismi birinchi bo'lib hol ahvol so'rashdan boshlanar ekan. Xo'p, hol ahvol so'rashdan boshlansa do'stlar endi. Kirish qismi juda yirik qism hisoblanmaydi kirish qismiga. Hol ahvol so'raysizdan merhaba, nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim. Sana bu ipostani yazmadan amacım, misol uchun ya sana mana amaciyle sana bu ipostani yazıyorum. Bo'ldi. Ipostani, norasmiy ipostani kirish qismi tugadi. Ya'ni nima dedim? Mana amaciyle sana bu ipostani yozyapman dedim. Bo'ldi. Maqsadimni berdim. Nima maqsadda bu ipostani yozayotganimni aytdim. To'g'rimi? Bo'ldi. Maqsadimni berdim-ku. Endi nima qilaman men? Gelishma qismiga o'taman. Bir barmoq, ikki barmoq bilan. Mana bu gelishma qismida endi men o'zimni his-tuyg'ularimni, o'sha sport markazi yopilib ketsa agarda menga nimadir qilib berish kerakmi? Men u yerda trenirovka qilayotgandim nechidir yillardan beri. Menga qanaydir qulayliklar yaratib berish kerakmi? Shular haqida men endi buni nimaga qaysi qismda yozar ekanman? Gelishma qismida yozar ekanman. Iposta bo'limining gelishma qismida yozar ekanman. Xo'p, gelishma qismi ham juda nima bo'lmaydi, lekin normalni bo'ladi.
Xo'p, mana shuncha yozdim men, gelishma qismini ham yozdim. Men bularni o'chirsam, bir barmoq, ikki barmoq olsam aniq ko'rinadi sizlarga. Xo'p, gelishma qismini ham yozib bo'ldim. Bo'ldi. Endi kapanish qismiga o'taman do'stlar. Sana iyi çalışmalar dilerim. Bir barmoq, ikki barmoq bilan yozishim mumkin buni. Arkadaşım, sana iyi çalışmalar dilerim. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Dedim de koydum bu. Bu nimasi bo'ldi. Endi oxirida norasmiy e-posta bo'lgani uchun bir barmoq, ikki barmoq bilan selam ve sevgilerimle degan narsa bo'ladi kapanish qismida. Selam ve sevgilerimle. Buni ostidan ism, familiya bo'ladi, tugadi. Ism, familiya bo'ladi, tugadi. Shu bilan bizda nima bo'lar ekan? Norasmiy e-postamiz xuddi mana shu tartibda tugar ekan. Mana ko'rdingiz. Norasmiy e-postani ko'rdingiz. Endi biz norasmiy e-postdan keyin rasmiy e-postaga o'tamiz. Rasmiy e-posta mana bu yerdan guruh 1-2 bo'ladi. Guruh 1-2 mana. Biz mana shuni ochiqlashimiz kerak. Endi guruh 1-2 da nimalarga e'tibor qaratishim kerak degan savol tug'iladi. Endi qarang. Guruh 1-2 da biz asosan e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan narsa bu rasmiyligiga. Rasmiyligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Xo'p, ustoz, rasmiyligiga e'tibor qaratayotgan bo'lsak. Buni birinchi bo'lib boshlanadi bir barmoq va ikki barmoq bilan nima deb boshlanadi do'stlar? Qaysi tashkilotga bu xatni yozyapsiz? U yerda mana yozib qo'yibdi men buni. Kultur markazining mudirini yoz degan. To'g'rimi? Biz nimada yozayotdik? Bu sport markaziga yozayotdik, to'g'rimi? Sport markazi mudirlig'ini deb berdim. Mudirlig'i apostrof n deb berdim. Mudirlig'i apostrof n ni berdim. Buni ostidan do'stlar xitob qismi ketadi. Bir barmoq, ikki barmoq bilan. Xitob qismida nima yozaman men? Sayin yetkili yoki sayin ilgili yozaman. Yana bitta savol bo'lishi mumkin. Ustoz, Sayin Ahmedbey deb yozsam xatomi? Do'stlar, Sayin Ahmedbey deb yozayotgan bo'lsangiz, xato emas. Hech qachon xatolik joyi yo'q. Sayin Ahmedbey deb yozyapsiz, xatolik joyi yo'q. Bitta narsa, nima uchun sayin yetkili yoki nima uchun sayin ilgili olinadi-yu, nima uchun Sayin Ahmedbey olinadi? Men yozyapman maktubimni. O'zimni direktorimga, o'sha maktabga ishlayman yoki men keyin men trenirovka qilaman sport markazi boyagiga. Men o'sha sport bilan meni shug'ullantirayotgan trenerimga, ya'ni markazni boshlig'iga yozyapman. Men markazni boshlig'ining ismini bilaman, ya'ni Ahmedbey. Bu yerda Sayin Ahmedbey deb yozib bersam bo'ladi. Keling, men o'sha sport markaziga ishga kirmoqchiman. Lekin kim meni maktubimni o'qishini bilmayman. Ya'ni kimga xat yozishni bilmayman. Ana unday joyiga sayin yetkili yoki sayin ilgili beriladi. Ya'ni yetkili, ilgili deb bermang. Yo yetkili yo ilgili beradi. Bu nima degani o'zi? Hurmatli mutasaddi degan ma'noni beradi. Shu. Endi buni pastidan bir barmoq, ikki barmoq bilan rasmiy e-postani ham nimasi ketar ekan do'stlar? Kirish qismi ketar ekan. Xo'p, rasmiy e-postani ham kirish qismida asosan nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Rasmiy e-postamizda kirish qismida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa bu yerda birinchi bo'lib o'zingizni tanishtirishdan boshlaysiz. Ben paloncha, pistoncha deysiz, o'zingizni tanishtirasiz. O'zingizni tanishtirganingizdan keyin nima maqsaddan bu e-postani yozyapsiz? Misol uchun keyin siz nima maqsadda yozyapsiz? Shikoyat qilib yozaylik. O'zim tanishtirdim. Ben Hasan Qosim. Sizin spor markazingizda 2 senedir spor yapmaktayım. Ama yakın zamanda spor merkeziniz kapalacakmış. O nedeniyle ben size kapalacakmış. O sebebiyle ben size arz mektup yazmaktayım. Yoki shikoyat maktubimni yazmaktayım. Xo'p, men shikoyat qilib nima qildim? Men shu joyda yazmaktayim dedim, tugatdim. Do'stlar, men har doim shu narsani aytaman. Nimadir amajili sanab e-postni yazmaktayim. O'sha amaj degan joyga shikoyatim ila yoki bo'lmasa tavsiyam ila и так далее, boshqa narsalarim ila, ya'ni unerim ila, ya'ni do'stimni tavsiya qilmoqchiman, boshqa narsa. O'sha joyini o'zgartirsangiz, maktub o'zgarib ketaveradi. Umumiy qolipda bu. Endi qarang, bir barmoq va ikki barmoq bilan nima ketadi bu yerda? Bir barmoq bilan ikki barmoq bilan ya'ni gelishma qismi ketadi. Ko'rdingizmi, men e-postalarda kirish qismini bir dunyo qilib tashlamadim. Qisqa aniq tiniq beryapman. Ya'ni kirish qismida
nima maqsadimni chiroyli qilib ochiqlayapman, o'zimni tanishtiryapman, xola-xola so'rayapman, norasmiyga, to'g'rimi? Xo'p, endi gelishma qismi ketadi. Gelishma qismi do'stlar to'liq ochiqlanayotgan qism hisoblanadi. E-postani bu orqa tomoniga o'tiraverasiz. Norasmiy post, rasmiy postani ham, norasmiy postani ham to'liq ochiqlanayotgan qismi bu gelishma qismidan iborat bo'ladi do'stlar. Xo'p, yaxshi, mana gelishma qism. Gelishma qism do'stlar. Endi qarang, gelishma qismida voy. Gelishma qismida ustoz, biz e-postani to'liq ochiqlasak shu qismda, chotka ochiqlaysiz. Mana shu qismda to'liq ochiqlanadigan qism hisoblanadi-da. Endi nechta so'zdan tashkil topgan bo'lishi kerak degan savollar tug'iladi-da ko'pchilik o'quvchilarga e-postalar qismi. Hozir eng oxirida aytib ketaman. Endi gelishma qismi e-postani, ya'ni rasmiy e-postani bir qancha paragrafdan iborat bo'lmaydi. Bitta paragraf ketaveradi. Chunki bitta ma'nodagi gapni ochiqlaganingiz uchun boya aytdimki, abzas ya'ni bitta bo'ladi, paragraf ya'ni abzassiz bitta bo'ladi. To'liq mana shu yerda keldim. Endi meni misol uchun gelishma qismim tugadi. Endi men nimaga o'taman? Oxirdagi xulosa qismcham bor-da. Xulosa emas u, e-postada xulosa bo'lmaydi. U nima bo'ladi? Bir barmoq va ikki barmoq bilan eğer benim maktubim ile ilgilenirseniz önceden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Size iyi çalışmalar dilerim. Tugat. Endi kapanish qismi bir barmoq, ikki barmoq bilan bu rasmiy posta bo'lgan uchun nima bo'ladi? Sayg'ilarim bilan bo'ladi. Virgul bo'ladi. Buni ostidan ism familiyangiz bo'ladi. Buni ostidan tarix bo'ladi. Buni ostidan imzo bo'ladi yoki bo'lmasa e-mailingizni ham berishingiz mumkin. Mana shu bilan rasmiy postam tugadi. Endi rasmiy postam 100, to есть ya'ni chiziqcha 120 ta so'zdan tashkil topgan bo'ladi. Norasmiy postam 50 chiziqcha 70 ta so'zdan tashkil topgan bo'ladi. Do'stlar, mana bu qog'oz to'ldirib yozishim kerak ekan, ya'ni bir bergan joyini yoki 1-2 bergan joyini to'ldirib yozishim kerak, oxirigacha degan narsa yo'q. Bu yerda vaqt unumi ham bor-da. Vaqt bizga necha soat beriladi? 1 soat vaqt beriladi. O'sha 1 soatga yozishimiz kerak. Biz o'shancha struktura bilan harakat qilishimiz kerak. Struktura bilan harakat qilmasak bo'lmaydi. Bizlarni yozishimiz uchun bu so'zlarimizni ham chegaralab qo'ygan. So'zlarimiz ham chegaralangan turibdi. Tushundingizmi? Xo'p, yaxshi. Endi biz e-postalar tugatganimizdan keyin kompozitsion bo'limiga o'tamiz. Ustoz, kompozitsionda nimalar yoziladi-yu, nimalar ochiqlanadi degan savollar ham tug'iladi ko'pchilikka. Endi qaranglar, kompozitsion bo'limida eng asosan kompozitsion bo'limi bu ikkinchi bo'lim hisoblanadi. Misol uchun mana bu yerda berilgan insonlarning mutlu bir yasham surmasına daha etkili olan nedir? Ko'y hayotimi, sakin va doğal ortam, yoksa shahar hayotimi, sonduğu imkoniyatlar va fursatlar. Bu yerda qarang, qarshilashtirma ketdi. Men o'zimcha o'ylayapman, mart oyida qarshilashtirma savoli keladi. Katta ehtimol bilan tabiatga bog'liq bo'lgan savollar kelib qolishi mumkin. Endi xo'p, siz mana shu qarshilashtirmani qanday yozishim kerak degan savollarni tug'diradi. Ko'pchilik o'quvchilar bor-da. Endi qarang, mana bu yerda sizda qog'oz, sizga berilgan qog'oz, mana bu old tomoni, bu orqa tomoni, kompozitsion qog'oz. Kompozitsion qog'ozini mana bu yuqori qismida bir qator tashlab ketamiz. Ya'ni men boshliq qo'ydiraman, har doim boshliq qo'ydiraman. Chunki boshliq qo'yish kerak o'quvchi. Tezis sertifikatga kirsangiz juda unumli narsa boshliqdan. Endi qarang, xo'p. Endi kirish qismida yozishim kerak men. Kompozitsion kirish qismini yozishim kerak. Kompozitsiyonni kirish qismini yozishim uchun bir barmoq, ikki barmoq bilan, ya'ni abzasdan kirish qismiga ketaman. Ya'ni men bu kompozitsiyonni kirish qismida nima yozaman, do'stlar? Asosan kompozitsion bo'limining kirish qismida o'sha kompozitsion mavzusiga mos bo'lgan insonning yasham tarzini olyapman-ku, to'g'rimi? Insonning yasham tarzi haqida men umumiy gaplardan tashkil topgan ma'nodagi gaplarni mana shu joyda yozaman. Diqqat! Kompozitsion qismining kirish qismida ataso'zi, o'rnak, itakdali, boshqa narsalar berilmaydi. Faqat va faqat umumiy gaplardan tashkil topgan bo'ladi kompozitsion bo'limimizning kirish qismi. Kompozitsion bo'limining kirish qismi tugagandan keyin do'stlar, men gelishma qismiga o'taman. Gelishma qism bir barmoq, ikki barmoq bilan boshlanadi. Boya aytganimdek,
E-posta qismida ham aytdim. Gelishma qism eng katta qismlardan biri hisoblanadi va gelishma qismda to'liq o'sha e-posta bo'ladimi, kompozitsion bo'ladimi, to'liq ochiqlanayotgan qism bu gelishma qism hisoblanadi deb boya ham aytdim. Endi qaranglar, gelishma qismi bir qancha paragraflardan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Ya'ni paragraf degani abzas. Abzas degani bitta fikr tugagandan keyin boshqa bir fikrni boshlasak biz nima qilamiz? Abzas olamiz, to'g'rimi? Xo'p, abzasdan boshlamoqchi bo'lsak, bir barmoq va ikki barmoq bilan ketamiz. Endi qarang do'stlar, ko'pchilik aytadi, ustoz deydi, ata so'zi, o'rnak, ya'ni unlilarning so'zini qaysi qismda beramiz? Ya'ni qaysi qismda biz berishimiz kerak? Asosan bu gelishma qismida beriladi do'stlar, unday narsalar. Xo'p, qanday tartibda beramiz? Atalarimiz dediki deb kelasiz, berasiz. Virgul, qo'sh tirnoq yuqoriga qarab ochiladi turk tilida. Keldiz mana. Bo'ldi, yozib bo'ldi. Qo'sh tirnoqni yopasiz, virgul, gapingiz davom etadi. Endi qarang. Endi men bu yerda ata so'zi berdingiz-ku, qisqagina ma'noda buni ochiqlanishini ham berishingiz kerak. Qisqagina ma'noda buni ochiqlanishini ham bering. Ata so'zi berganingizdan keyin qisqagina o'sha narsani ochiqlab ham keting do'stlar. Ko'pchilik bu ata so'zini beradi-yu ketadi. Diqqat! O'zbek xalq maqollarini turk ata so'zisiga chevirib, ya'ni nima bo'ladi, chevirmak, tarjima qilib yozib tashlamang. U ba'zi tushishiga sababchi bo'ladi. Keyin unlilarning so'zini bermoqchi bo'lgan vaqtingizda Amir Temurning gapini Alisher Navoiyning gapi deb ketmang. U ham ba'zi tushishiga sababchi bo'ladi. Keyin xulosani birdaniga tap etib, birdaniga kirish, birdaniga gelishma, birdan xulosa qilib tashlamang. Gelishma qismi sal uzunroq bo'lsin. Nima desam bo'ladi? To'liq ochiqlanish kerak kompozitsion, me'yoriga borish kerak kompozitsion. Ana endi gelishma qismi tugagandan keyin xulosa qismiga o'taman. Bir barmoq va ikki barmoq. Обязательный xulosa qismi ham kompozitsiyonni so'nuch olarak degan so'zlardan tashkil topgan bo'lishi kerak. Ya'ni xulosa qilib aytganda deydi-ku, o'sha xulosangiz qilayotganingiz bilinsin do'stlar, biz bilaylik buni. Endi qarang, asosan bu yerda yozayotgan vaqtingizda bu shaxsiy xulosangiz hisoblanadi. Mana shu yerda xulosangizni to'liq bering, mana shu joyda. To'liq ochiqlang xulosangizni. Endi mana shu joyda bo'lib tugadi, xulosangizni berdingiz. Shu joyda kompozitsion tugaydi. Kompozitsion tugagandan keyin mana shunday bo'lib tugadi-ya. Endi mana bu yerda boshliq qo'yish degan narsa keladi. Boshliq qo'ymoqchi bo'lganingizda do'stlar, mana bu yerda asosan boshliq, agarda boshligingiz bir qatorda sig'ayotgan bo'lsa, hamma harflar katta harflar bilan qo'yiladi. Misol uchun boshligingiz Hasanjon Qosimov, boshligingiz. Hasanjonning X'si, A'si, S'si, A'si, N, J, O, N barchasi katta harflar bilan. Qosimovning barcha harflari katta harflar bilan qo'yiladi. Endi turk tili grammatikasi Hasanjon Qosimov deb yozmoqchi bo'lsangiz, turk tilini T'si, tilini T'si, grammatikani G'si, Hasanjonning X'si, Qosimovning Q'si katta harflar bilan bo'ladi. Agar sizning boshligingiz ikkinchi qatorda ham tushayotgan bo'lsa. Boshida bilsangiz, men qarshilashtirma kelishi mumkin dedim. Qarshilashtirma degani misol uchun shaharda yashash bilan qishloqda yashash. Shunaqa kichik qarshilashtirmalar kelsa, siz uni gelishma qismida beriladi. Qarang, gavda 1 va gavda 2 ga bo'la olasiz uni. Gelishma qismida bo'ladi narsalar. Nima bo'ladi? Siz kirish qismida asosiy fikrlar berasiz, ya'ni yashash haqida, yasham haqida berasiz. Gelishma qismida olib borib, o'sha gavda 1 da shaharda yashash, gavda 2 da qishloqda yashash, endi gavda 3 bo'ladi, ya'ni umumiy bo'ladi. Umumiy ikkalovini avantaj va dezavantaj olinadi. Oxirida borib shaxsiy fikringiz, ya'ni xulosangiz beriladi. Shu o'shaning uchun o'sha qarshilashtirma bo'lgan joyi gelishma qismida to'g'ri kelar ekan do'stlar. Endi bu e-posta qismidagi bo'limimiz edi. Bu video Instagram emaski, videoda, ya'ni YouTube'da joylanadi. YouTube'dagi prosmotorlarimiz bor. Prosmotorlarimiz misol uchun telefon qilib, misol uchun xohlagan vaqtda kurs haqida ma'lumot olishi mumkin. Mana bu raqamlarim orqali bemalol telefon qilishi mumkin do'stlar. Xo'p, agarda hamma tushungan bo'lsa do'stlar, sizlardan savol kutib qolaman. Ya'ni hozir bitta ovozlaringni ochaman, savollaringizni berishlaringiz mumkin. Ayniqsa YouTube'da bo'lganlar obuna bo'lib kuzatsa, men
manfaatli bo'lardi bizda ham, sizga ham. Ya'ni prosmotr ko'payadi.